Assalamualaikum. Aziz çocuklar, ben bugün ayağımda bandı dağıp çıktık. Şunca kadar için rahmet. Ayağım boş ya, uzun dalarını aldıracak yereyle. Şu yordam kılardızlar. İltimas sizler de bana niyeti yazmayızlar. Ayağım hiç kimine kadar ki çalınmasın. Ben ayağım sokak keçilerine bağlayamam. Dilekim şu. Bakın iki lansı boşunuz ki soğumam bu sene. Assalamu alaikum abunachilar. Sog'inamiz sizlar. Do'stlar, bugun mana qiymat yaratilarimni oldim. Uyga javob berishdi. Albatta sizlarning yordamlaringiz bilan bo'ldi. Do'stlar, juda ham qiynalib ketyapman. Rossiyaga kelib davolanish juda ham qiyin ekan. Men tavakkal qilib kelgandim. Boshqa dardlarim ham chiqib ketdi. Bu saraton degani eng yomon dard ekan. Hech kim bu dardga uchramasin. Hech kim iyiq so'ngiga ham muhtoj bo'lmasin ekan. O'qidim kommentariyalarda ayrim negativlar yozibdi. Iltimos negativ yozmaysizlar. Men dardimni hech kimga aytmaganman. Videoda aytolmayman. Uyda qari ota-onam ko'radi videoni. Uzoq yurganimni bilib, buni ahvoli qandaydi, battar davnalar chiqib ketadi. O'sha uchun videoga bor narsani aytib ko'rsatolmayman, lekin meni majbur qilishyapti. Qayrim kesilgan, qayrimga nima qo'yilgan, men o'zimni o'tganini o'zim bilaman do'stlar. Bansaga olishda imkoni bo'lmayapti, shu kun qon topshirilyapti. Ximiyadan keyin, ximioterapiyadan keyin qon topshirishim kerak, narsa qilishim kerak edi. Bugun topshirdim qonlarni, o'shani zo'rg'a videoga yashirin kamerada oldim. Bansaga gram ham qo'ymaydi telefon ishlatgani, chunki bu telefonda ham nuri bor ekan. O'sha uchun imkoni bo'lmayapti bansada video olishdi. Men nima demoqchiman sizlardan? Men O'zbekistondan o'z oyog'im bilan keldim. O'z oyog'im bilan kechishni xohlayman. Hech kimdi farzandi onasi qolmasin ekan. Ko'p narsani menga aytishmagandi. Bugun hammasidan xabardor topdi. Nimaga bunaqa chankovlashdi meni? Nimaga bunaqa qilishyapti deb o'ylagandim. Endi hammasini tushunyapman, lekin men videoda aytolmayman do'stlar. Obunachilar, iltimos to'g'ri tushuningizlar, menga bunaqa ehsonga chiqib video qilib gapirish menga nima keragi bor edi? Imkonim yetganlarda boshqa operatorlarimdan yordam so'ramagandim do'stlar. Mana shu negativchilar uchun mosh bolam kunda yig'laydi-ya, kommentariyamda bo'pti-ya, kommentariyamda bo'pti. Mayli e'tibor berma, e'tibor berma deyman. Sizlarga mana shu men o'zim qaror qildim, uyat bo'lsa ham noto'g'ri tushunmaysizlar. Men ko'rsatishga majburman. Qayrimga ishlanga qo'yilgan tomirgagina top tushisholmaydi. Mana bunaqa igna qo'yib qo'yishibdi qo'limga. Ana shu 3 kun 4 kun turadi hozir uyda, erta 2 kunlik osmon bor, o'shani shu yerga qo'yib ketadi. Tomirlar yo'q menda, hamma hayron. Qon gamoglobin oshib ketyapti. Saraton nimasi belgisi ekan bu. Dard borligi menda aniq bo'lgani uchun qonim qanaqadir quyuqlashib, gamoglobin oshib ketyapti ekan. Bu eng yomon narsa ekan. Iltimos sizlardan o'zlaringiz ehtiyot qilingizlar. Vaqt vaqtida doktorga ko'rinizlar. Musofirga ham qiyin, oson emas. Musofirdan nonni yeganman o'zim ham. Kimnidir imkoni yetadi, kimnidir imkoni yetmaydi. Iltimos duoda bo'lingizlar. Shu o'z oyog'im bilan yurib, O'zbekistonimga qaytay. Xudo xolasa. Operatsiya ham imkonim yetsa qildiraman, bo'lmasa yo'q. Hozircha ikkita ximioterapiya oldim. Ko'tarolmayapman ximioterapiyalarni. Hozir operatsiya bo'lgan joyim oldingi joyga shlanka qo'yib qo'yibdi. Dori jo'natadi. To'g'ri charchab qolaman ko'p gapirsam ham.
O'shani ko'rsataman sizlarga, haqiqatni ko'rsataman. Mayli, uyat bo'lsa ham ko'rsatishga majburman. Opki ko'rsataman, ilojim yo'q. Mana shundan mana qon ichida mana qon ko'p olma videoga qutnoq qiladi. Ana shundan jo'natadi dorilarni. Ilojim yo'q. Bilmay yozmaylar unaqa. O'zimni o'tayotganini o'zim bilaman dardni. Rahmat hammalaringizga. Alloh rozi bo'lsin. O'zlaringiz ehtiyot qilingizlar. Blogerlarni boriga shukr, shuncha yordam qilishdi. Blogerlar bir sababchi bo'lyapti. Musofirdagi yurtdoshlarimiz qarab turishmayapti. Menga birini bergan bo'lsangiz, sizlarga Allohim mingini bersin. Kimki niyatiga yetgan bo'lsa, niyat qilgan bo'lsa, kimdir uy, kimdir to'y, kimdir mashin olish niyatda bo'lsa, Allohim niyatlaringizga yetkizlar. Meni sizlardan boshqa hech kimim yo'q zaman bo'ladi. Rahmat sizlarga. Shuncha qo'llab-quvvatlab bordingizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Mana bring qog'ozlari. Meniki. Meniki. Shunga ozgina yordam qilaveringlar. Ya, bo'lish kerak emas. Ay, bo'lsa meni yasholmayman. Onasiz. Alloh taolo Qur'oni Karim Azimushanda Rahman surasini 60-chi oyatida marhamat qiladi. Astaizu billah. Hal jazaul ihsani illal ihsan. Sadaqallohul azim. İhsonning mukofoti faqatgina ihsondir, deydi Alloh taolo.